Bolasini emizadigan ayollar o'rtacha 1 oyda 1 kilogrammgacha ozadi. Bolasi 1 ga kirganda emizikli ona 6 kilogramdan 12 kilogrammgacha ozishi kerak. Boshqacha qilib aytganda, bola 1 oyda qancha miqdorga semirsa, ona shuncha miqdorga ozishi kerak. Ona bolasini to'g'ri emizsa va to'g'ri ovqatlansa, har doim ozadi. Agar bola semirishning o'rniga ona semirib ketayotgan bo'lsa, ona bolasini noto'g'ri emizyapti va noto'g'ri ovqatlanyapti. Emizikli ona to'laqonli ovqatlanishi kerak, ammo ko'pchilik onalar noto'g'ri ovqatlanishadi. Pustoy energiya qabul qilishadi. Ya'ni bularga oddiy uglevodlar, shirinliklar, shirin choy, non mahsulotlarini ko'p iste'mol qilishadi. Uglevodlar tez energiya beradi, lekin foydasiz, semirishga olib keladi. Emizikli ona esa go'sht mahsulotlari, meva va sabzavotlarni ko'p iste'mol qilish kerak. Emizikli onalar bir kunda 6 marotibagacha ovqatlanishi kerak. 3 ta asosiy va 3 ta perikus qilinadi. Emizishdan 30 minut oldin ovqatlanish tavsiya etiladi. Agar shunaqa qilinsa, ona emizib bo'lgandan keyin boshi og'rimaydi, ochlik hissi bo'lmaydi, boshi aylanmaydi, ya'ni o'zini yaxshi his qiladi. Ko'pchilik onalar och qoringa ovqatlantirishadi, ya'ni emizishadi va emizib bo'lgandan keyin ochlik hissi uyg'onib ketadi. Hamma narsani yegisi keladi va katta miqdorda uglevod qabul qilib oladi ochlik hissini hisobiga. Bu esa onani semirishiga olib keladi. Emizikli onalarning ovqatlanishi bilan butun oila shug'ullanishi kerak, chunki emizikli ona eng yaxshi narsalarni iste'mol qilishi kerak.